Assalomu alaykum Dildora, xush kelibsiz. Rahmat, xush vaqt bo'ling. Bugun jamchiq shaxsni shakllantirish markaziga quruq qo'l bilan kelganim yo'q. Albattaki har doimgidek sizga bir nechta savollarim bor. Bilasizmi, mana sizni treninglaringizni, ochiq eshiklar kunida bo'ladigan muloqotlaringizni, kurslaringizni juda ko'p kuzatganman va mana shu paytda bitta fikrni juda ko'p aytasiz. Ya'ni ayollar nafaqat o'zini ustida ishlashi kerak, balki ular erkak er va xotin munosabatlari o'rganishi kerak, erkak psixologiyasini o'rganishi kerak deb aytasiz. Nima uchun bu shunchalik muhim? Nima uchun biz erkak psixologiyasini o'rganishimiz kerak? Xush kelibsiz Dildoraxon. Yana quruq qo'lmas. Shu savollaringiz bilan kelganingizdan xursandman. Bu galgi suhbatimiz ham chiroyli bo'ladi, odamlarga foydali bo'ladi degan umiddaman. Hozir sizni qiziqtirayotgan erkak kim savoli juda ko'pchilik ayollarni qiziqtiradi. Nima uchun erkakni o'rganishimiz kerak? Erkak psixologiyasini o'rganishimiz kerak degan savolga esa quyidagicha javob beraman. Rivoyatlardan, diniy qarashlardan bilasizki, bu dunyoda ilk odam bu odam ato bo'lgan, ya'ni erkak kishi bo'lgan. Va erkak kishi bu dunyoga kelib 300 yil davomida momo havosiz yashagan. 300 yil davomida yerni o'rgangan. U dunyoni o'rganib bo'lgach, o'zi yashab turgan joyni, havoni, osmonni, daraxtlarni, fasllarni o'rganib bo'lgach, tabiatni o'rganib bo'lgach, uni hayotiga Allohning tuhfasi bilan ayol kishi kirib keldi. Ayol kishi bu dunyoga erkakni o'rganib kelmadi. Xuddi shunday, erkak ham ayol haqida axborotga ega emas edi. Agar markaz erkaklarga ham xizmat ko'rsatganda edi, erkaklarga ayol psixologiyasini o'rganing degan bo'lardim. Lekin markazda, bizni markazimizda ayollarga yordam ko'rsatiladi, ayollarga psixologik bilimlar beriladi, o'smirlarga va bolalarga bo'lganligi uchun. Aynan ayol kishi munosabatlarini yaxshilash uchun erkak psixologiyasini o'rganish kerak deb aytaman. Endi mana shu ayol va erkak oilada kim? Oila boshlig'i va beka, to'g'rimi? Ulardan tug'ilayotgan farzandlar aynan mana shu ota-onani ko'rib katta bo'ladi. Ularni bir-biriga bo'lgan munosabatidan kelib chiqadi. Shunaqa bir gap borki, oilada agar ayol baxtli bo'lsa, u uydagi suvaraklar ham baxtli bo'ladi degan gap eshitganmisiz? To'g'ri, kulgili gap, lekin chunki u yerda turmush o'rtoq baxtli, u yerda bolalar baxtli. Shuning uchun ham u yerda hamma bayram qiladi. Bayram qilish uchun ayol kishi hayotidan qoniqishi kerak. U hayotidan mamnun bo'lishi kerak. Endi ayol turmush o'rtog'idan mamnun bo'lmasa, u bugun bolasiga kulib gapiradimi? Yo'q. Turmush o'rtog'i bilan nizoda bo'lsa, u mazza qilib taom tayyorlaydimi? Yo'q. Xuddi shunday, turmush o'rtog'idan mamnun bo'lish uchun turmush o'rtoqqa qanday munosabat qilishni o'rganish kerakmi? Xuddi ayol erkakni bilmagani kabi, erkak ham ayolni bilmaydi. Va hech qaysi birimizni ongimizga fol bilinlik buyurilmagan. Telepatiya yo'q, ya'ni uni ongiga kirib, hozir mani xotinim nima xohlayapti yoki ayol kishi mani turmush o'rtog'im hozir mani nima xohlayapti deb o'ylamaydi. O'yla olmaydi, bu imkoniyat berilmagan. Shunday ekan, xuddi alifbe kitobini o'rganganimizdek, ayollar osh pishirishini o'rgangani kabi erkak psixologiyasini ham o'rganish kerak, u bilan munosabatga kirish uchun. Mana shu tufayli bu mavzuga bot qaytaveraman. Tushunarli. Demak, erkak psixologiyasini ayol uchun o'rganishi bu nafaqat ayolga, balki erkak uchun ham manfaatli ilm bo'lar ekan, demak, to'g'rimi? Xo'p, mana aytayapsiz, erkak psixologiyasi o'rganish kerak deyamiz. Keling, bir oddiy bir savoldan boshlaylik. Erkak o'zi kim? Keling, Dildora, shu savolga siz javob bering. Erkak kim? Mana erkak kim? Siz erkak psixologiyasini o'qimagansiz. Ha, o'qimaganman. Siz o'rganmagansiz buni, darslarimda bo'lmagansiz. Aynan erkak psixologiyasiga doir darslarimda bo'lmagansiz. Siz uchun erkak kim? Xo'p, qarang. O'zimni tasavvurimdan, tushunchamdan kelib chiqib, ya'ni javob beradigan bo'lsam, erkak oila boshlig'i, qat'iyatli, bir so'zli, mard, ilmli inson, meni tasavvurimdagi. Xo'p. Endi siz ayol sifatida xuddi shunday turmush o'rtoqqa egamisiz? Egaman, alhamdulillah. Xursandman, bundan juda ham xursandman. Endi keling, mana shu turmush o'rtog'ingizga
ma'lum bir vaziyatlarda aql o'rgatasizmi? Bo'ladi. Nima to'g'ri, nima noto'g'riligini aytasizmi? Bo'ladi. Bo'ladi, to'g'rimi? Ha. O'zingiz aytayapsiz, bir so'zli, qat'iyatli inson. Biror bir insonning fikrini hisobga oladimi? Yo'q. Biz o'zimiz chizgan obrazga mos bo'lmay qolamiz va nizolar mana shunda kelib chiqadi. Biz xohlagandek inson kelgan hayotimizga, lekin biz unga mos munosabat qilmaymiz. Buni esa o'rganishimiz kerak. O'zi siz xohlagandek inson keldi hayotingizga. Qarang, erkakni oq qoraga o'rgatadigan kim? Ota-onasi. Ey yashang, hozir siz nima qilyapsiz? Ayollarimizni xatosi, bolalarini qatorida turmush o'rtog'ini ham tarbiyalagisi keladi. Oyoq kiyimni u yoqqa emas, bu yoqqa qo'ying. Hammomni toza tuting. Tish cho'tkasi bu joyda turmaydi, bu joyda turadi. Nahot bitta sochiqni joyiga osib qo'yish qiyin. Bu gaplarni erkakka uni onasi aytadi. Aytgan bolaligida. Hozir bu uyda oila boshlig'i u inson. Endi qarang, ma'lum bir mamlakatda podshoga sochiqni boshqa joydan boshqa joyga osishni vazir o'rgatishga haqqi bormi? Yo'q. Hech kim yo'l ko'rsatishga haqqi yo'q. Xuddi shunday, hurmatli ayollar, turmush o'rtog'ingiz bek bo'lishini xohlaysiz. Podsho bo'lishini xohlaysiz. Lekin unga quldek muomala qilasiz. Eng katta xato mana shu yerda. Bekni yonida, podshoning yonida qirolicha, qirolning yonida qirolicha bo'lish kerak. Bekning yonida begoyim bo'lish kerak. Bizani maqsadimiz begoyimlarni ko'paytirish. Mana hozir aytdingiz, sizni tasavvuringizdagi, tushunchangizdagi erkak bor, nima uchun unga mana o'zingizni nimaizga solishga harakat qilyapsiz deb aytayapsiz. Demak, bundan chiqdi, har birta ayolni o'zini tushunchasidagi erkak har xil bo'ladi. To'g'rimi? Shunday. Xo'p, lekin misol uchun mana meni o'zimni tasavvurimdagi erkak hayotimda bor, deylik, boshqa bir ayolda shunday bo'lmasligi mumkin-ku. Buni nima qilasiyatda nima qilish kerak? Insonni ichki fikrlari uni tashqi dunyosini hosil qiladi. Dunyo qonunlarida ham eng birinchi bu shunday narsaki, ya'ni insonni ichidagi fikrlar uni tashqisida namoyon bo'lishni boshlaydi. Mana qarang, agar sizning ichingizda g'azab, alam bo'lsa, siz tashqariga qanday qilib muloyimlikni chiqarasiz? Chiqmaydi, to'g'rimi? Chiqmaydi. Agar siz chiroyli osh qilishni ichingizda, hali o'y fikringizda, ongingizda yo'riqnomasini bilmasangiz, hayotda qanday qilib osh pishirasiz, Dildora? Yo'riqnoma yo'q, osh haqida tushuncha yo'q, osh pishirishni bilmaysiz, to'g'rimi? To'g'ri. Endi ayol kishining ongida ham erkak haqidagi fikrlar to'liq emas. Va erkak haqidagi qanday fikr bo'lishdan qat'iy nazar, o'sha fikrlariga mos inson hayotida bo'ladi. Uni ichidagi fikrlari tashqi dunyosini tashkillashtirib beradi. Endi uni ichidagi erkak haqidagi axborotlar qayerdan paydo bo'ldi degan savol tug'iladi-da, Dildora, mana shu joyda. Chaqaloq ko'zini ochib dunyoga kelishi bilan u oldida ayol sifatida onani ko'radi. Ikkinchi inson kim? Erkakni. Otasini ko'radi. Ha. U dunyoga va dunyodagi barcha erkaklarga otasini prizmasini orqasidan ko'radi. Uni hayotida qanday ota bo'lgan bo'lsa, shu ongida taxlangan. Xuddi shunday, erkak qo'shqoq bo'lishi mumkin. Erkak janjal qilishi mumkin. Erkak mehribon bo'lishi mumkin. Erkak gulob kelishi mumkin. Erkak tug'ilgan kunlarda sovg'a olib kelmasligi mumkin degan axborotlar chaqaloqligidan, go'dakligidan turmushga chiqqunga qadar ota tomonidan yoziladi. Yoki bo'lishi mumkin akasi, bo'lishi mumkin tog'a amakisi, faqat ular bilan quyuq yaqinda yashayotgan erkaklar orqali qiz bolani ongida erkak haqida tushuncha paydo bo'ladi. Eng qizig'i kino, filmlarda yoki badiiy kitoblarda yozilgan erkaklar haqidagi axborot uning qalbida iz qoldirgan bo'lsa, u azobli yoki salbiy yoki ijobiy bo'lsa ham qalbida o'rin egallagan bo'lsa, aynan mana shu tushunchalarga xos erkakni u tortib qoladi. Bolalikdan hozirgacha yozilgan kino qanday bo'lsa, o'zini filmida xuddi shunday personajlarni ayol kishi tortib oladi.
Shuning uchun ham ayol o'zi tortib olganini uni bilmaydi. Lekin u o'sha erkakdan norozi. Uni o'zi tortib olgan. Mana shu yo'sinda davom etaveradi. Ikkalovi kelishmaydi. Buni davom ettiradi bolalar. Bu vaziyatni to'g'irlash mumkinmi? Mana ayol o'zi chaqirib olgan o'sha holatni deb aytayapsiz. To'g'rilasa bo'ladimi keyin? Xuddi shunday ijobiy fikrlarni ham chaqirib olish mumkin. Xuddi shunday ongda bolalikdan kirgan axborotlar, mana qarang, bizni 5 ta kanalimiz bor, to'g'rimi? Ko'ramiz, eshitamiz, tanamiz his qiladi, og'riqni his qilamiz, ichki teri taktil sezgisi bor, hid ta'm bilamiz. Mana shu kanallar orqali biz axborotni olganmiz erkak haqidagi. Va o'sha axborotlar ongimizda ma'lum bir bog'liqliklarni yaratgan. Neyronlar hosil qilgan. Ongimizda juda ham ko'p neyronlar bor. Sinapslar orqali bir-biriga impuls beradi. O'sha yerda tugunaklar hosil bo'lgan, bu bizning iqrorliklarimiz. Mana shunday bo'lishi aniq, mana shu aniq, mana shunday degan iqrorligimiz bor. Endi bu iqrorlik bolalikdan isbotini topib keldi va hayotida xuddi shunday erkak bor. Agar ayol kishi o'zini ustida ishlab psixologiyada shunaqa bir texnikalar bor, turli texnikalar bor, shulardan birini aytaman. VNLP, ya'ni Восточный нейролингвистический программирование. So'zlar orqali insonni ongini qayta programmalashtirish. Bu dunyoda mashhur NLP deb nomlanadi, lekin bu Восточный NLP bor, Sharq mamlakatlariga mos qilib, qadriyatlariga mos qilib ishlangan, buni Kovalyov asos solgan. Shulardan foydalanib, endi aynan men biladigan bu sohada avtorskiy metodikalarga ham egaman. Individual ham kelib chiqadi, chunki har bir ayolning qalbiga, ongiga yo'l har xil. Ulardagi iqrorliklarni o'zgartirish uchun uning ongidagi o'sha bog'liqliklarni, tugunchalarni o'zgartirish uchun shunday metodikalar kerak bo'ladi. Metodikalar orqali yo'riqnomalarga asoslanib, individual shaxsning individualligidan kelib chiqib, biz bularni qo'llaymiz. U o'zgaradi. Avtomatik turmush o'rtoq bu yoqda o'zgarishni boshlaydi. Aslida turmush o'rtoq joyida bo'ladi. Ikkalovining kelishmovchiligi bu ayol unga mos emasligidan muammo bo'ladi. Ayol o'zini o'zgartirgandan keyin, erkak bilan moslashgandan keyin bu yerda mutanosiblik hosil bo'ladi. Oqim silliqlashadi. Xuddiki o'ylaydiki, nimaga shuni qila olmaganman deydi ayollar keyin. Oson ekan-ku deydi. Har bitta ish oson bilgandan keyin. Masalan, bola kichkinaligida yig'laydi, jumrakni ocha olmaydi. Suv ichkisi keladi, jumrakni ocha olmay yig'laydi. Dod deydi. Ochishni bilmaganligi uchun. O'rganib olgandan keyin jumrakni ochadi, suv oqib ketadi, u bemalol ichishi mumkin, to'g'rimi? Har qanaqa bir vaziyatlar, vazifalar hayotimizdagi ilk bora qilgan paytimiz qiyinroq bo'ladi. To'g'ri. Qiyin bo'lganligi uchun o'ylaymiz, shuni qilmay qo'ya qolgan, qo'limdan kelmaydi deb o'ylaydi. Ko'pchilik ayollarimiz er bilan munosabatda erkak bilan munosabat qurish qiyin ekan deydi-da, ilm olishni to'xtatib, ichidagi hissiyotlarini, o'y-fikrlarini bosib yashaydi. Bu xuddi shunday hayotdan ko'z yumganlari ham bor. Ya'ni mana shu tush o'tib ketadi. Eng qizig'i buni nimasi yomon? Mana shu iqrorliklarini xuddiki tasavvur qilingi, salafanchaga tugib, muammoni hal qila olmadimi? Endi avlodlariga uzatib yuboradi. Qani men asal navaralarim, asal qizlarim hal qilinglarchi, men hal qila olmadim erkak bilan munosabatni. Qaysi avlodda ayollar turmush o'rtog'ini ko'nglini topa olgan, chiroyli munosabatda bo'lgan, bek va begoyim bo'lgan bo'lsa, biling, o'sha oiladagi qizlar ertaga kerak joyga borib, bir insonni bek va chiroyli oilada begoyim bo'la oladi. Shuning uchun ham onasiga qarab qizini ol degan gaplar bekorga emas. U yaxshi bo'lsa ol, yomon bo'lsa olma emas. Xuddi shu iqrorliklarni u mana shu oilaga olib keladi degani. Demak, aytmoqchisizki, agar bu muammo hal qilinmasa, bu nasl surishi mumkin. Nasl surishi mumkin. Dahshat. Bizning ajdodlarimiz hayotidagi mana odam atodan xotamgacha, xotamdan shudamgacha deyiladi. Insonlarga qanaqa bilimlar berilgan. Va bu bizning ongimizda bor, to'g'rimi? Va gendan DNK darajasida u keyingi avlodga o'tadi. To'g'rimi? Agar
yaxshi xirurg bo'lgan bo'lsa, uni navarasi, uning chevarasi yoki farzandlari yaxshi chevar bo'ladi. Kulolning farzandlari undan-da yaxshi kulolga aylanishi mumkin. Ya'ni qobiliyatlar mana shu kasbga moslandi, to'g'rimi? Ular bu narsani rivojlantirdi o'zida. Agar oiladagi muammolar hal qilinmagan bo'lsa, qila olmayapti, qiyinligicha tugunak hosil qilgan onda, mana shu tugunchalar DNKda axborot saqlanadi. Qiz chaqaloq tug'ilganda u ana o'sha DNKdagi axborot bilan tug'iladi. Ajdod avlod, qaysi ajdod o'zini avlodi baxtsiz bo'lishini xohlaydi? Mana sizning ota-bobongiz yoki mani ota-bobom, o'ylab ko'ring. Farzandlari baxtsiz bo'lishini xohlaganmi? Yo'q, albatta. Ular bor kuchi bilan o'zi ham baxtli yashashini xohlagan. Bu iloji bo'lsa 70 ta yaxshi yashash uchun harakat qilgan. To'g'ri. Ular qila olmagan, hal qila olmagan muammochalar tugunchaligicha qoladi, DNK orqali bolalarga o'tadi. Endi bolalar uni hal qilish kerak xolos. Va ayni paytda farzandlaringiz kuzatsangiz, adasiga o'xshaydimi, oyisiga o'xshaydimi deysiz-ku. Mana shu qiliq adasiga o'xshar ekan, oyisiga o'xshar ekan. Begonani qilig'ini qilmaydi. Xatti harakatlar, yurishlar ko'zi undan olingan, avlodidan, ajdodidan olingan bo'ladi. Agar insonni mana taqdirini oladigan bo'lsak, ajdodlaridagi hal qila olmagan muammolar uning taqdirida o'zini yo'lini ko'rsatadi, o'zining ishini ko'rsatadi. Va bizning vazifamiz, agar mandan keyingi avlod mana shu xatoni qilishini xohlamasa, to'g'rog'i mana shunday yashashini xohlamasak, biz uni farzandimizda to'g'rilashimiz kerak emas, o'zimizda to'g'rilashimiz kerak. Va bizning jamiyatimizdagi hozirgi ayollarning xatosi, hurmatli ayollar, xatoingiz o'zingiz baxtli bo'la olmadingizmi? Endi bolangiz baxtli bo'lishiga harakat qilishingiz, uni niqtashingiz, uni yo'naltirishingiz mana shunday bo'ladi. Dildora ko'pincha o'z ingliz tilini bilmaydi, lekin farzandim ingliz tilini o'qisin, arab tilini o'qisin. Men o'qimaganman, sen o'qiyapsan. Diplomatiyada o'qish orzu qilganman, diplomatiyada o'qish xohlayman. Yo'q. O'zingizni to'g'irlamaguningizcha, o'zingiz baxtli bo'lmaguningizcha bola dunyoga otaga qaraydi, onaga qaraydi va shu orqali anglaydi. Agar o'zingiz qo'rqayotgan bo'lsangiz, o'zingiz hali munosabatlarda zo'r bo'lmasangiz, qiz farzandingiz turmush o'rtog'i bilan munosabatda sizga quloq solmaydi. Ko'rganini qiladi Dildora, ko'rganini. Ko'rganlarimizni qilib kelyapmiz. Siz ham men ham inkor qilmang. 80% shunday. Olganlarimiz 20% qo'limizdan kelganlari. Va ayni damda ayol kishiman, ko'rib turibsiz. Ayol kishiman, oilam bor, 3 nafar farzandim bor. Turmushimga 17 yil bo'lgan bo'lsa, mana shu baland pastliklardan o'tganman. Aynan mana shu erkak psixologiyasi o'zimga kerak bo'lganligi uchun ustoz topganman. Mana shu munosabatlarni to'g'irlash uchun, o'zimni o'zgartirishim kerak bo'lganligi uchun olgan, yig'gan, tergan bilimlarimni aynan erkak psixologiyasi orqali ayollarga o'rgataman. Albatta bu menga natija berganligi uchun, turmush o'rtog'im bilan munosabatni o'zim xohlagan darajaga chiqara olganligim uchun bilimlarim bilan olgan bilimlarni qo'llab, ustozlarni aytganini qilib yetkaza olganligim uchun bu bilimlarni jamiyatga yetkazish kerak deb o'ylayman. Aynan kerakli ma'lumotni aytdingiz hozir, chunki mana shu ko'p kuzatuvchilarda ko'p savol bo'ladi. Mana shu bilimni o'zida qo'llab ko'rganmikan deganda, mana hozir siz aynan nuqtasida aynan shu kerakli ma'lumotni aytib o'tdingiz. Men o'zim qo'llaganman va o'zim xohlagan darajaga olib chiqolganman deb. Demak, o'zingizni qo'llagan bo'lsangiz, demak bu ishlaydi, demak bu albatta natija beradi. Albatta ishlaydi. Bularni har bittasini o'zim qadam ba qadam o'rgatib, natijalari bilan o'zimikini ham bo'lishaman. Bo'lishganlarimni ularga aytganimdan keyin mijozlarimiz, ayollarimiz o'zgarib, qancha odam rahmat aytgan bu borada. Shunaqa treninglarimiz bor. Erkak qalbiga 7 ta maxfiy yo'l degan albatta qiziqarli. Erkaklar o'zlar haqidagi sir sinoatlarni hammasi bilmaydi, lekin ayollar buni bilsa, bu degani erkakni o'zi aytganidek qilib olish emas. Bu erkak bilan xotirjam yashash ilmini beradi. Bu bilimlar erkak bilan xotirjam yashashni beradi. Mana mazza qilib choy ichib o'tiribsiz. Turmush o'rtog'ingiz futbol tomosha qilayotganda xotirjam oldida o'tira olasizmi? Hurmatli ayollar, aldamang, uni haqqla olmaysiz. Menga qaramayapti, men bilan ishi yo'q, ro'zg'or butamas, xolodilnik o'zi bo'sh edi, o'zi bugun onamkiga borishim kerak edi, yana bir narsalar. Shuni o'rniga bolaga qarashsa bo'lardi, ya'ni doim norozi. Xotirjam qoladi degani, turmush o'rtog'i qanday vaziyatda bo'lishdan qat'iy nazar, ayol mazza qilib uni yonida unga yaxshi
suhbatdosh bo'la olishi, uni qo'llab-quvvatlay olishi, yonida baxtli, baxtiyor his qila olishi hisoblanadi. Ayol qachon undan rozi, o'zidan rozi bo'lganidagina bunday holatga kela oladi. Shuning uchun ham birinchi o'zini rozi qilishni o'rganish kerak, keyin erkakni o'rganish kerak. Shunday qilib inson psixologiyasini to'liq o'rganish kerak ayollar. Hozir mana biroz avval yaxshi bir gapni aytdingiz. Ayollar o'zi xohlagandek o'zgartira olmaydi deb aytayapsiz. Mana sizda kursda o'qiganlar yoki mana hozir bizni ko'rib turganlar bo'lsa, o'ylashi mumkinki, ha, demak, men ilm olsam, o'zgarsam, turmush o'rtog'im men xohlagandek inson bo'ladi deb. Bu ham menimcha xato fikr, to'g'rimi? O'zi aynan u xohlagandek inson bo'lmaydi. Mana siz aytayapsiz, o'zini baxtli, xotirjam his qiladi deb. To'g'ri aytdingiz. Bu yerda erkak o'zgarishi, umuman o'zini o'zgartirib yuborish haqida gap ketmayapti. Erkak fitrati o'zgarib ketmaydi. Erkak 30 yoshgacha, 25 yoshgacha, 40, 50 yoshgacha ota-onasidan, jamiyatdan oladiganini olib bo'lgan inson, yonidagi inson. Bu inson agar ayol o'zgarsa, bu erkak ayol xohlagandek munosabat qilishni boshlaydi. Gap munosabatlarda gap ketyapti. Erkakdan ayol har doim munosabat kutadi. Va ayol kishi xohlaganidek munosabatda bo'lish uchun ayol o'zgarishi kerak. Mana shu o'zi xohlagan munosabatga loyiq ayol bo'lishi kerak bo'ladi. Mana qarang, hozir sizga yaxshiroq misol bilan tushuntiraman. Oq qorani tushuntiradigan ayol tasavvur qiling. Nimaga tufligingizni u yoqqa qo'ydingiz? Nimaga bu yoqqa qo'ymadingiz? Nima uchun sochiqni joyiga ilib qo'ymadingiz degan tanqidni aytdi. Endi u ayol hamma yoq tozalikni yaxshi ko'radi. Orasida turmush o'rtog'iga yoqish uchun hamma yoqni yoqtirsa yalagudek qiladigan ayol. Turmush o'rtog'i kelgandan keyin u raqobatli dunyodan charchab keldi, to'g'rimi? U ma'lum bir mansabda yoki mana shu oilaga ma'lum bir moddiy manfaat olib kelish uchun juda ham katta raqobatda bo'ladi, dunyoga chiqib ketadi. Kurashadi. Endi u kurashib charchab kelgan paytda uyda uni xotin emas, ona kutib oladi. Xotin o'rnida ona, tasavvur qiling. Masalan, farzandingiz maktabdan kelsa, oyoq kiyimini joyiga qo'y, sochiqni joyiga os deysiz. Erkak raqobatli dunyodan kelganda siz shunday munosabatda qilyapsiz. Mana shunday ayolga erkak qanaqa munosabatda bo'ladi, tasavvur qiling. Men sizga aytaman, sochiqni oladi, yuziga otib yuboradi. To'g'ri. Yoki shunaqa chiroyli so'zlarni aytadi, bir umr afsuslanasiz bu gaplarni gapirganingizdan. Endi ayol mana shu joyda, ha, hozir charchab kelgan. Kun bo'yi olib qo'ydingiz shu sochiqni, orqasini yana olib borib qo'yishingiz mumkin. Yo'q, o'ziga kelgandan keyin yana olib borib qo'yishi mumkin. Lekin mana shunday o'zidan hozirgi turmush o'rtog'idan, ishdan charchab kelgan turmush o'rtog'idan norozi bo'lib turgan ayolni ichidagi ichki negativ holatdan erkak asabiy taranglik kuchayadi. U bu yerda mazza qila olmaydi. Natijada u nima oladi? Negativ energiya oladi. Agressiya oladi, jahl oladi. Erkak so'kishi mumkin, erkak urishi mumkin, jonimga tegding deyishi mumkin. Va ular ayoli kun bo'yi tayyorgarlik ko'rib pishirgan ovqatni mazza qilib yeya olmaydi. Bu yerda anu arosatda 2 ta, 3 ta, 4 ta, 5 ta, 6 ta bola bir onasiga qaraydi, bir otasiga qaraydi va ayol xafa bo'ladi. Mana bor yo'g'i ona bo'lmaslik kerak degan joyida xato qilgan ayol endi afsuslanadi. O'zi men kerak emas odamga turmushga chiqqanman. Yana shuncha bola tug'ib olganman deb hayotidan nolishni boshlaydi. Buni ko'rayotgan qiz va o'g'il farzandlar qanaqa bo'ladi? Oddiygina erkakka ona emas, xotin, ayol bo'lish rolini o'zgartirib qo'ygan ayolni bir daqiqalik o'zgarganligi tufayli olgan munosabatini misol ko'rsatdim xolos. Va bunaqa xatolar juda ham ko'p ayolda. Doimiy tanqid, doimiy norozilik, doimiy nazorat, hatto qayerdasiz, nima qilyapsiz, qachon kelasiz? Erkak o'zini xuddiki arqonda his qiladi. Erkakka bunaqa munosabat yoqmaydi. U axir podsho o'z nomi bilan. Oila boshlig'i deyapsiz-da, lekin bo'yniga arqon solmoqchisiz. U sizga quloq solmaydi, hurmatli ayollar. Savollaringiz. Bu haqda axborot juda ko'p-da. Erkak psixologiyasini o'rganish, ayol uchun aytayotganingizdek o'zining rolini tushunishga
yordam beradimi? O'zini roliga o'tib olishga yoki aydan o'zini emas, boshqa birovni ona deylik, shu ona rolini o'ynayotganini anglashiga yordam beradimi? Albatta yordam beradi. Qarang, bu yerda yosh krizislari degan bir darsimiz bordi. Xos qiziqarli joylarni aytib o'taman. Yosh krizislari deyiladi. Erkak kishida ma'lum bir davrdan ma'lum bir davrga o'tish paytlari bo'ladi. 20 yoshda, 30 yoshda, 40 yoshda agar ayol kishi erkak 20 yoshida qanaqa bo'lib qoladi? 30 yoshida u qanday bo'lib qoladi? 40 yoshida, 50 yoshida, 60 yoshida qandayligini bilib qolsa, qanday inson bo'lishini, unda nimalar kechishini bilib o'rgansa, hozirgi munosabatini u o'zgartiradi. Va aynan shu krizislardan, oilaviy krizislar bo'ladi bu yerda. Ayol va erkak chiroyli o'tib olishi mumkin. Bu bittasi bo'lsa, keyin sevgi tillari bor. Eshitgansiz bu haqda. Ko'pincha partnyorlar bir-birini sevgi tilini bilmaydi. Unga so'zlar yoqadimi? Ular unga bir-biri bilan birga o'tirishi yoqadimi? Bilmaydi. Agar partnyor, ayol kishi turmush o'rtog'ini qanday sevgi tili borligini bilsa, shunday munosabat qilishni boshlaydi. Erkakni ko'nglini olish imkoniyati oshadi. Munosabatlar yaxshilanadi. Bolalar baxtli bo'lishni boshlaydi, ko'zlari quvonishni boshlaydi. Bunday oilaga erkak ishdan tezroq qaytishni xohlaydi. Ayol o'zi xohlagan munosabatda yashashni boshlaydi. Bular xamir uchidan patir. Lekin bilasizmi, ko'pgina ayollar mana siz aytayotganingizdek sevgi tili deb aytingiz, ko'pgina ayollar mana shu sevgi tilini topishga qiynalishadi. Chunki nimadir yo'l qo'ymaydi, misol uchun agar erkakda sevgi tili bu so'zlar bo'lsa, o'sha so'zlarni aytishga yo'l qo'ymaydi yoki qanaqadir xatti-harakatlar bo'lsa, shuni qilishga yo'l qo'ymaydi. Bunda nima qilish kerak? Qarang, o'zing bu yerda shunday savol beraman Dildora, o'zingiz qila olmaydimi yoki bo'lmasa erkakni shunday xatti-harakat qilishiga qo'ymaydimi? Qaysi biri? Unisi ham bunisi ham bo'lishi mumkin. Ayol misol uchun o'zi ayta olmasligi mumkin. Turmush o'rtog'iga o'sha agar turmush o'rtog'i so'zlarni xohlasa, u o'sha so'zni topib ayta olmasligi mumkin. Yoki mana oramizda shunday ayollar borki, hattoki turmush o'rtog'iga begim deya olmaydi. Hey, erishku g'alati-ku, qanaqasiga deb erish deyiladi, juda ham erish deyiladi. Yoki misol uchun boringizga shukr deya olmaydigan ayollarimiz juda ko'p. Mana shunaqa vaziyatda, misol uchun mana shu erkak psixologiyasi o'qisa, mana shu to'siqlarni o'tib ayta oladigan darajaga kela oladimi ayol kishi? Ayta oladigan bo'ladi. Eng qizig'i, hurmatli ayollar, siz bu ishlarni qilmasangiz, o'rningizga qiladiganlar topiladi. Mana endi qilishadi. To'g'ri. Bu javobingizdan keyin aniq qilishadi. Xo'p, mana yosh krizislar haqida aytdingiz. Demak, erkak psixologiyasini o'rganganda albatta har bir yosh krizisi haqida to'xtalib o'tiriladi va buni qanday bilish mumkinligi ham o'rgatiladi, shundaymi? Albatta. Qarang, yosh krizislari o'zi yosh bilan belgilanadi. 20 yashar yigit bilan 30 yosh erkakni farqi bor-ku. 30 yosh erkak bilan 40 yoshni jamiyatdagi o'rni, bilim darajasi, shaxs sifatida shakllanganligini farqi bor, to'g'rimi? Endi qarang, Dildora, 40 yoshli inson bilan 80 yoshli, u ham erkak. 80 yoshli bobo ham erkak. To'g'rimi? 80 yoshda faqat. Endi unda nima qadriyatlar ishlaydi? Unga qanday munosabatda bo'lish kerak? Bu davrda erkak psixologiyasi qanaqa bo'ladi? Bularni o'rgansangiz, shunday ayollar keladi hozir mijozlarim orasida 70 yoshli, 75 yoshli ayollarimiz ham bor. Endi 80 yoshli hali qabul qilganim yo'q, shu paytgacha 75 yoshgacha bo'lgan ayollar murojaat qilgan va turmush o'rtog'ini borgan sari injiq bo'lib ketayotganligini, ular bilan munosabatga kirishish qiyinligini, bittasi oynani ochsa, bittasi konditsioner o'chir deydi, bittasiga qalin ko'rpacha yoqsa, bittasiga yupqasi yoqadi, qiynalishadi-da, yoki bo'lmasa doda boshqa narsa deydi, bu boshqa narsa deydi va qiynalishadi-da bu narsadan. Bor yo'g'i ayollar erkak psixologiyasini bilmaganligi uchun. Ishoning, aynan mana shu 60 yoshda erkak qanday bo'lishini o'rganganlarida edi. Agar 70 yoshda turmush o'rtog'i qanday psixologik xususiyatlar ularda kechishi, qanday holatlar bo'lishini bilganda edi, shunga yarasha munosabatda bo'larmi deysiz? Mana qarang. Farzandingiz endi ovqat yeyishga o'rganadi. 6 oylik chaqaloqqa qoshiq bersangiz to'kib yuboradi, to'g'rimi? Uni qo'liga siz qoshiq bersangiz va o'rgatib yursangiz, 1 yoshda yaxshi tutishni boshlaydi.
lekin qoshiq tutib bir xil payti bersangiz, qoshiqni otib yorgan paytlari bo'ladi, jahli chiqib ketadi. Lekin siz sabr qilasiz, chunki bola to'kmasdan ovqat yeyish o'rganishi ona uchun muhim. Agar ayol kishi uchun uni hozirgi emas, bir 3 oy 4 oydan keyin baxti uni uchun muhim bo'ladigan bo'lsa, mana shu krizisda xuddi bolani qo'liga qoshiq tutgandek kutib tura oladi-da. Mana shu jarayonda qanday munosabat bo'lishini ilm qilib o'rganib olsa, bu ayolga oson bo'ladi. Hozir erkak psixologiyasi haqida gapiryapmiz, lekin ayollarimiz hatto mana 6 oylikda qoshiq berish o'rgatish kerakligini, bola 1.5 yoshda qoshiqni yaxshi ushlashi uchun 6 oylikda qoshiq nimaligini bilish kerak. Lekin onalarimiz 1.5 yoshda qoshiq tutib, bo'ldi, sen to'kmasang yeyishing kerak deb qoida qo'yadi. Sabrsizligimiz, kutolmasligimiz, o'rgata olmasligimiz sabab bo'ladi. Mana shu erkak psixologiyasini oldin, ana bolalar psixologiyasini ham o'rgansin, rosa yaxshi foyda bo'ladi bu ayollarga. Hozir mana bola deb gapirdingiz-a, ba'zi erkak-ayol munosabatlarida erkakni bir bola sifatida ko'rish ham bor. 90% deng. 90%. Shunaqa ko'pmi? Shunaqa ko'p. Agar erkakni o'rnini bildirganda edi ayollar, bu dunyoda, mana yer yuzida, bu dunyoda faqat omadli erkaklar bo'ladi. Tasavvur qiling, hamma biznesmen, hamma milliarder, hammasi o'zicha sulton bo'lgan bo'lardi. Shunaqami? Yo'q. Afsuski, 20% inson ma'lum bir darajada. 80% o'rta va undan past tabaqada yashaydi. Sizni qo'rqitaman. Aynan ayol kishi tarbiyani mana qo'limda bo'lish kerak deganligi uchun va tarbiyani noto'g'ri qilayotganligi uchun. O'zi tarbiya uni qo'lida emasligini tushunib olish kerak. Nazorat uni qo'lida emasligini tushunib olish kerak. Ko'p narsa ayolga bog'liq. Ha, hozir sizning aytayotgan gaplaringizdan tushunayapman, haqiqatan juda ko'p narsa ayollarga bog'liq ekan. Va yana shu erkak psixologiyasiga qaytadigan bo'lsak, mana hozir bizni kuzatib turganlar, agar men mana shu erkak psixologiyasini o'rgansam, turmush o'rtog'imni yaxshiroq tushuna boshlaymanmi deb ham o'ylashlar mumkin. Chunki bilasiz, bizda aksariyat ayollarni mana shu savol qaynaydi. Men turmush o'rtog'imni tushunmayman, nima xohlayotganini tushunmayman. Mendan nima kutayotganini tushunmayman. Umuman men uni tushunmayman deyishadi. Tushuna boshlaydimi? Qarang, tushunmayman degani sizga hozir aytaman. Ximik reaksiyalarni tushunasizmi? Deyarli har doim ham emas. Tushunmaysiz nimaga? Bilmaganligingiz uchun. Agar biz maktab darsligini tugatib, ximiyani institutda davom ettirganimizda edi, bizga ximiyani, ximiyoviy reaksiyalar, moddalarni bir-biriga qo'shib ayirish qiyin bo'larmidi? Yo'q. Agar ayol erkak psixologiyasini o'rgansa, bilsa, bilgan odamga tushunish qiyinmi? Yo'q. Demak, bor yo'q qilish kerak bo'lgan ish ilm olish. O'shani qo'llash. Xavotir olmang, berayotgan bilimlarimiz amaliy qo'llanganligi uchun, aynan o'zimda sinalganligi uchun, juda ko'p insonlar bilan bu darslarni o'tganman, foyda berganligi uchun 100% ayol o'zgaradi. 100%. 99% demayman, 100% o'zgaradi. Hayotini 1% bo'lsa ham o'zgartiradi. 1% bo'lsa ham o'zi xohlagandek yashash boshlaydi. 100% o'zini o'zgartiradi. 1% bo'lsa ham. Natija umuman bo'lmasligi mumkin degan narsa yo'q. Demak, baribir qanday bo'lsa ham natija bo'ladi. Albatta, hozir mana shu suhbatimizdan o'zi aynan bizni tomosha qilib turgan insonlarga yordam bo'ldi deb o'ylayman, chunki ko'pchilik bilaman deb o'ylaydi-da. Hamma oson deb o'ylaydi, bilaman deb o'ylaydi. Yo'q azizlar, bilmaganman. Bilmasligingiz ham mumkin. Eng qizig'i bilishingiz mumkin. Amal qilishga irodangiz yetishmayotgan bo'lishi mumkin. Bekorga amaliy psixolog deyilmaydi-da. Amalda qo'llay olganligimiz uchun mana komandam bor, komandada hamma olgan bilimlarimiz bir-birimizda qo'llaniladi. Undan keyin mijozlarda va bu ommaviy tarzda natijasini bergandan keyin biz bemalol xalqqa chiqa olamiz-da. Yordam beradi. Laylo, sal avval o'zingiz aytdingiz, agar siz turmush o'rtog'ingizni nima xohlayotganini bilmasangiz, uni o'rganishni xohlamasangiz, albatta bu ishni qiladigan boshqa odam topiladi deb.
doğru mu? Erkek psikologiyasida xiyonat mavzusi ham o'tiladimi? Uni yechimlari, sabablari, chunki bilasiz, hozir bizda hozir emas, avval ham bo'lgan, keyin ham bo'ladi, bu doim bizda dolzarb mavzu. Turmush o'rtog'i chet elda ishlayotganlar bor, yoki shu yerda bo'lib turib, xiyonatga duch kelganlar bor. Bu mavzu tushuntiriladimi ayollarga? Bu mavzu to'liq yoritiladi. Aynan erkak psixologiyasini tug'ilish sababi hammasiga aytaman. Juda ko'p mijozlarim orasida ayollar turmush o'rtog'i chet elga, Rossiyaga, Koreyaga, Amerikaga ketib ishlashini 5-6 yildan beri 10 yillab ayollar turmush o'rtog'i bilan birga yashamasligini aytib o'tgan. Va bu kelishuvdi oddiy. Bu er-xotin munosabati emas. Ota bolalarga pul jo'natadi, ayol uni taqsimlaydi. Bo'ldi, bu ma'lum bir shartnoma. Lekin bu yerda sevgi qani? Sevgi qani? Jismoniy, jinsiy yaqinlik qani? Bularsiz inson butun bo'la olmaydi-ku. Ana och qorin bilan yura olasizmi? Xuddi shunaqa tana ehtiyojlari bor, birlamchi tana ehtiyojlari bor. Bular bosilsa, bir kun u shunaqa portlaydiki, aynan inson o'zi kutmagan joyda, o'zi xohlamagan holda bu yorib chiqadi. Xuddi kan yering tegida turib-turib bir kun yara bo'lib otilib ketgandek, bu erkakni ham qiynashi mumkin, ayolni ham qiynashi mumkin. Erkak psixologiyasini o'rgangan ayollarni er hech qachon chetga ketib qolmaydi. Erkak mazzani qidirib ketadi chet elga. O'sha mazzani topa olmaganligi uchun o'ylaydiki, pul mazza deb o'ylaydi. Aslida faqatgina pul orqali kelmaydi, mazza holat bo'lganligi uchun, xotirjamlik bo'lganligi uchun o'sha xonadonga pul keladi. Ayol kishi bu bilimlarni olib, o'zi xotirjam tortgandan keyin oilasida kichkinagina jannatni hosil qiladi. Erkak bu jannatni tashab hech qayoqqa keta olmaydi dildora. Hech qayoqqa, hech qanaqa pul, hech qanaqa mansab bu ayolni oldidan o erkakni siljitib chiqara olmaydi. Hozir siz erkak xiyonat haqida gapirdingiz, lekin erkak psixologiyasida shunday bir mavzu borki, yoritilgan bu jamiyatimizda og'riqli nuqta ayollar xiyonati mavzusi. Ayollarni qiynaydigan narsa ayol o'zini ehtiyojlarini, o'zini xohishlarini qanday munosabat xohlashini turmush o'rtog'iga ayta olmasdan xiyonatga kirib qolish yo'llari bo'ladi. Va juda ko'pchilik ayollar aybdorlik hissi tufayli oldimga keladi. Bu ham bor yo'g'i ayol va erkak bir-birini tushunmasligi orqasidan kelib chiqadi. Va bolalikdan munosabat qurishda uyat bo'ladi, ayaya bo'ladi. Bunday so'zlarni gapirma, bu haqda gapirish mumkin emas deganligi uchun tabular bor. Ya'ni taqiqlar bor. Taqiqlarda o'sganligi tufayli munosabatlarda o'zini xasm haloli turmush o'rtog'iga menga bir bog' gul olib keling deyishga yuradigan ayollar bor. Bir bog' gul olib keling, men sizni qo'lingizdan atirgul gulish qarasiz 70ga kirganda. Erim menga bir bog' gul olib kelmadi shu paytgacha deb xafa bo'ladi. Onajon, bir marta bo'lsa ham turmush o'rtog'ingizga aytganmisiz? Siz o'zi bilsin. Ana boshqalar erib keladi-ku. O'zi bilmaydi uni. U jamiyatda pul topish qanaqa kerak bo'lsa, shuni biladi. Jamiyatda qanday qilib raqobatda non topishni biladi. Qolganini ayol kishi aytish kerak. Qanday aytish kerak? Qay payt aytish kerak? Bular darsinda bor. Bu sirlarni o'rgangandan keyin ayol kishi endi turmush o'rtog'idan har qanday hozirgi Instagram, YouTube'la ijtimoiy tarmoqlar rivojlangandan beri hammaning hayotiga qiziqadi-da. Va kimningdir turmush o'rtog'i nima? Mashina sovg'a qiladi, qizil bantikli, kimdir gullar olib kelib beradi. Kimdir nima? Sayohatlarga olib chiqadi. Hurmatli ayollar, biling, agar kimningdir turmush o'rtog'i unga bantikli mashinalar sovg'a qilayotgan bo'lsa, unga quchoq-quchoq gulob kelayotgan bo'lsa, u ayol buni ustida ancha ishlagan. U ayol o'zini mana shu narsalarga loyiq ko'rgan. Mana shunday munosabat bo'lishiga tayyor bo'lgan. Siz tayyormisiz? Shunaqa vaziyatlar bo'lgan dildora. Turmush o'rtog'iga gulob kelsa, "Ha, nima sababdan gulob keldingiz? Ha?" Rayib qilib qo'ydingizmi degan ayollar bo'lganda, klientlar orasida, mijozlar orasida hayron qolganman. Hattoki gulob kelsa turmush o'rtog'i shubhalanib,
turmush o'rtog'imning ikkinchi ayoli yo'qmi-kin? Bu to'g'ri qadam bosyaptimi-kin deb GPS o'rnatib qo'ygan ayollar bor. Ishoning, ayollarimiz chalik ildizida ani qurtlari bor insonlarga. Juda ko'p-da. Bular bilan ishlasangiz juda ham kulgili, ham achinarli, ham jahlingiz chiqadi. Va bunga jahl qilgan holda juda chiroyli bir dars yaratdik, Dora, juda chiroyli dars. Buni har safar o'zimizni komandamiz ko'rib, o'zligiga foydalanishadi. Shu darsingizda bir narsa deydi, shu bitta o'qib oling deydi, ko'rib oling deydi, harakat qilishadi. Ayol erkak munosabatlariga tegishli bilimimni mana shu darsga erkak psixologiyasi, erkak kim deb nomlangan darslarimga yozganman. Juda ham qiziq. Bu qanday shaklda beriladi? Treningmi, kursmi va qayerdan olsa bo'ladi? Buni o'qish kerakmi, yozilish kerakmi? Shu haqida aytib o'tib ketsangiz. Bu video kurslar. Agar bu savollar ayollarni qiziqtirsa, aynan erkak kim degan savolga javob topishni, hayotidagi munosabatlarni o'zgartirishni, bo'ldi boshqacha hayot xohlayman, boshqacha munosabat xohlayman, turmush o'rtog'im bilan boshqa etapda boshqacha bo'lishni xohlayman degan ayollarimiz bo'lsa, Telegram kanalimizni, Instagram sahifamizni, YouTube kanallarimizni kuzatib turishsin. Albatta ularni e'tiborlariga e'lonlarimiz havola etiladi. Demak, biz bugun suhbatlashgan mavzu yana ham kengroq, batafsilroq va eng kerakli ma'lumotlar bilan mana shu kursda havola etiladi. Albatta. Albatta. Borimni beraman. Demak, boya aytganingizdek, natijasi 100% bo'ladi. Ishlaydi, chunki hammasini o'zingiz sinab ko'rgansiz va buni hamma ayollarimizga tavsiya etasiz. Albatta. Bugun bejiz mana shu savol bilan yoningizga kelmagan ekanman. Buni qarang, mana sizdan yangilik eshitib turibman. Erkak kim degan kurs yaqinda yo'lga qo'yiladi deb aytayapsiz. To'g'risi, o'zim juda ham qiziqib qoldim. Hozir mana suhbatlashganimizda aytgan ma'lumotlaringizdan va albatta o'zim birinchilardan bo'lib kursingizga yozilaman va o'qishni boshlayman inshaalloh va bizni kuzatayotgan ayollarga ham hozir men tavsiya qilib aytgan bo'lardim, e'lonlarni albatta kuzatib borsin. Va suhbatimiz yakunida o'zingiz mana shu kurs haqida yana nimadir aytmoqchi bo'lsangiz yoki ayollarimizga ichingizda bir qandaydir bir aytmoqchi bo'lgan gaplaringiz bo'lsa, marhamat. Hurmatli ayollar, siz bu dunyoga baxtli bo'lish uchun kelgansiz. Baxtiyor bo'lish uchun, xursand bo'lish uchun, jannat yaratish uchun kelgansiz. Vazifangizni unutmasdan, aynan o'z vazifangizni chiroyli davom etish uchun bu kursni yaratdim. O'zgarishni xohlayman, hayotim boshqacha bo'lsin desangiz, albatta bu kursni o'qing. Kursimni o'qiganlar, aynan erkak psixologiyasini o'qib o'zgarganlar boshoyoq sarpo kidirib ketgan paytlar bo'lgan. Qoyil. Chunki ular ishoning, aynan erkak psixologiyasini o'qib, darslarimda qatnashgan bir ayolning gapini aytaman. 48 yoshida turmush o'rtog'i bilan asal oyini Turkiyada davom ettirish uchun chiqib ketdilar. Umuman joyini bo'lak qilgan, boshqa uyda yashaydigan insonlar chiroyli hayot, yangi, xuddi yangi kelin-kuyovdek hayot kechirishni boshlagan. Ayollarimiz farzandlari turmushga chiqqandan keyin, o'g'illarini uylantirgandan keyin endi ishim navara boqish yoki bo'ldi endi deb qolishadi-da. Yo'q. Qarang, birinchi bu dunyoga odam ato keldi, undan keyin momo havo keldi. Ularga birinchi odam atoga farzand berilmadi. Mana mana bu bolacha, endi keyin momo havo berilib, endi buni buqlaring deyilmadi. Odam ato keldi, ayoli bilan chiroyli yashagandan keyin farzandlar berildi. Qaysi etapda bo'lishingizdan qat'iy nazar, necha yoshda bo'lishingizdan qat'iy nazar, ayol va erkak bir-birini tushunish uchun, bir-birini o'stirish uchun, bir-biri bilan mazza qilib baxtli yashash uchun o'rganishi kerak, ilm bilim olishi kerak va mana shu bilimlarni biz sizga berishga tayyormiz. Bugun markazimga kelganligingiz uchun, qiziqarli suhbat uchun Dildora sizga ham kattakon rahmat aytaman. Sizga rahmat. Bugun juda ham ko'p o'zim uchun ma'lumotlarga ega bo'ldim va albatta bu ma'lumotlar men uchun va bizni kuzatib turganlar uchun ham foydali va manfaatli bo'ladi inshaalloh. Va sizga ham suhbat uchun rahmat. Salomat bo'ling.